Do'stim, telefon sotilmayaptimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum assalom. Что-то yomon past narxlashyapti, aka. Ne, nechi pul qilishyapti? 16 Max 256 talik, 100 105 ta sikl, aka. Sotasizmi o'zi? Normalligini ushlab turing. 1100 narxlaydi. Полный malikani aylantirib chiqdim, aka. 1100. 1150 ga beraman, aka. Вообще Ideal, aka. Ideal, aka. Коробка da hamma narsasi bor, aka. Kodi nechi? 3 0 4 5 6. 105 sikl. Aka. Defekti yo'q, xudo xohlasa, aka. O'zimning telefonim, o'zim ishlatib yurgan, просто hozir pul kerak bo'lib qoladi, aka. Hop, buni tekshirib olaman. Bo'ldi, aka, farqi yo'q. Hop, nechi pul qilib berasiz? 150, aka, taqalgan. 1130 bo'ladimi? Aka, bera qoling, keta qoling. Yo'q, aka, Yo'q, вообще. hop, berib turing, do'stim. 150 oxiri. Ma, 150 bo'ladimi? 150 150. bo'ladi, aka. 1150 beraman. Menga o'tdi telefon. Faqat tekshirib olaman. Коробка lari bor. Hozir. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bor. Bor. Bormi? Bor, aka. Ushlab turing. Boshimni olib beraman, aka. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, $50 berib yuborsangiz, Hozir tekshirib oling shundoq. Hammasi Yo'q, yo'q, aka, Anladim. Просто endi tekshirib olish kerak. Man ham birinchi marta malikka tushyapman, endi siz kelib turib aytib qoldingiz, ukam, shunaqa berolman, yaxshi narx berasiz. Bo'ldi. Man hozir sizga сдача beraman, aka. 50 dollarmidi, aka? 100 mingga rozi bo'lasizmi? Rozimisiz? Roziman, aka. Bo'ldi. O'zingiz rozi bo'lsangiz bo'ldi, aka. Ketdik, коробка sini Aka, olasiz. mashinani olib beraman. Hop. Korzinkani ham.